Assalomu alaykum hamroh media kanali obunachilari, bugun e'tiboringizga siz aziz kuzatuvchilarimizning talab va istaklarini inobatga olgan holda Bollivudning dunyoga mashhur super yulduzi Mithun Chakrabartining shaxsiy hayoti haqida video taqdim etmoqdamiz. Agar rolik sizga ma'qul kelsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Asl ismi Gauranga Chakrabarti bo'lgan va kinosanoatda Mithun Chakrabarti nomi bilan tanilgan Bollywood super yulduzi 1950-yilning 19-iyun kuni Hindistonning Kalkutta shtatida o'rta hol Brahman oilasida tavallud topdi. Uning otasi Basanta Kumar Chakrabarti telefon shirkatida ishchi, onasi Santirani Chakrabarti esa uy bekasi edi. Mithunning 3 singlisi va 1 ukasi bor edi. U maktabda o'qib yurgan vaqtlarida aktyorlik to'garaklariga qatnashar va maktab teatrida rollar ijro etardi. Shuningdek, mashhur rock and roll qiroli Elvis Presleyning muxlisi edi va uning konsertlarini sevib tomosha qilar, keyin esa oyna qarshisiga turib olib, Elvisning raqslarini takrorlashga harakat qilardi. Mithun maktabni tugatganidan keyin Kalkuttadagi kimyo faniga ixtisoslashgan Shatland kollejida, undan so'ngra esa Punadagi televideniya va kino institutida tahsil oldi. U bu vaqtgacha o'z ona tili bo'lgan bengalchada gaplashar va bu tilda bilim olardi. Ammo institutda o'qib yurgan vaqtlarda agar Hindistonda yashamoqchi va bu yerda karyeraga sohib bo'lmoqchi bo'lsa, hind va ingliz tillarini bilishi shartligini tushunib yetdi. Shu bois ham tinimsiz izlanib, ingliz, hind va shu bilan birga tamil tillarini ham mukammal o'rganishga muvaffaq bo'ldi. Mithun institutda tahsil olar ekan o'zi bilan ayni oliygoh talabasi bo'lgan go'zal, ammo boy oilaning qiziga telbalarcha oshiq bo'lib qoldi. Ammo uning bu muhabbati fojiaviy yakun topdi. Uning ko'nglini o'g'irlagan qiz bevaqt olamdan o'tdi. Bu musibatdan qattiq ta'sirlangan Mithun depressiyaga tushib qoldi. Endi uning uchun hayotning hech qanday qizig'i yo'q edi. Hatto u vaqtlarda Mithun qaytib hech kimga oshiq bo'lmasligiga va armonli muhabbatini bir umr unuta olmasligiga ishonardi. Shunday istirobli va ma'nosiz kunlarning birida u Hindistonning davlatga qarshi siyosiy guruhi bo'lgan naksalitlarga a'zo bo'ldi. Hatto buning natijasida qamalib ketishiga bir bahya qoldi. Uni qamoqning og'zidan ota-onasi zo'rqa qutqarib qoldilar va o'zini o'nglab olishi hamda hayotini iziga solishi uchun Mumbayga amakisining yoniga yubordilar. Garchi ota-onasi uni qanchalar bu muhitdan uzoqlashtirishga harakat qilsa-da, Mithunning fikri o'zgarmagandi va yana ayni siyosiy qarashlar bilan yashayotgandi. Shunday kunlarning birida uning yakka-yu yagona ukasi yuksak voltli tok urishi natijasida olamdan o'tdi. Yaqin zamonlarda ikki qadrdonini juda yosh yo'qotgan Mithun tavba qildi. Hayotning qanchalar qisqa va beshafqat ekanligini anglab yetdi. Naksalitlikdan butunlay ayrildi. Bu aslida to'g'ri qaror edi, chunki keyinchalik bu guruhning barcha a'zolari hibsga olindi va hayotlarining yarmidan ko'pi sovuq turmalarda kechdi. Mithun Mumbayda amakisining uyida yashar ekan, kinosanoatga kirish va mashhur aktyor bo'lish uchun harakat qilardi. Ammo u kunlar kelguniga qadar pul ishlab topish uchun dastlab ko'chalarda farroshlik qildi. Keyinchalik kosmetika sotish bilan shug'ullandi. Shunday kunlarning birida, ya'ni 1976-yilda Amitabh Bachchan va Rekha bosh rollarini o'ynagan Notanishlar filmida ilk rolini ijro etdi. Bu atigi 2 daqiqalik epizodik rol edi. Ammo keyingi yili, ya'ni 1977-yilda Qirollik ovi filmida ilk bosh qahramon rolini ijro etdi va hatto bu roli uchun eng yaxshi aktyor mukofotini qo'lga kiritdi. 1978-yilda esa Bizning dunyo filmida suratga tusha boshladi va bu yerda aktrisa Sarika bilan tanishdi. Bir-birlariga ko'ngil qo'ygan Mithun va Sarika uchrasha boshladilar. Bu filmdan keyin Mithun unga na maqtov, na daromad olib kelgan 10 omadsiz filmda yana rollar ijro etdi. Bu vaqtda esa pul topish uchun taksichilik qilar va raqs shoularda ishtirok etardi. Shunday shoularning birida go'zal va u vaqtning mashhur modeli bo'lgan Helena Luke bilan tanishdi. 2 yosh bir ko'rishda bir-birlariga ko'ngil qo'ydilar va uchrasha boshladilar. Shu bois Mithun Sarika bilan bo'lgan munosabatlariga chek qo'ydi. Helena va Mithunning bora-bora oralaridagi muhabbat mustahkamlanib, bir-birlariga qattiq oshiq bo'ldilar.
Ammo bu vaqtda Mithun omadsiz va pulsiz aktyor edi. Shu bois ham u to'yga loyiq pul to'plaguniga qadar sabr bilan kutdilar. Va nihoyat 1979-yilda katta orzular va yaxshi niyat bilan oila qurdilar. Ammo afsuski, bu turmush ular kutgandek baxt va quvonchlarga to'la bo'lmadi. Yosh kelin-kuyovlar to'ydan keyin tez-tez janjallasha boshladilar. Bir-birlarini tushunmas, umuman til topisha olmasdilar. Oxir-oqibat ikkisi maslahatlashib ajrashish qaror oldilar va bor yo'g'i 4 oy davom etgan turmushlarini bitirdilar. Keyinchalik ayni yilda Mithun yana bir filmining suratga olish jarayonida aktrisa Yogita Bali bilan tanishib qoldi. Aslida Yogita ham mashhur bastakor va rejissor Kishor Kumar bilan bo'lgan 2 yillik turmushidan yaqinda ajrashgan edi. Dastlab do'stlik bilan boshlagan munosabatlari keyinchalik sekin-asta muhabbatga aylandi va shu yilning o'zidayoq turmush qurdilar. Nikohdan keyin Yogita yana bir necha filmda rol ijro etsa-da, keyinchalik kinoni tark etdi va o'zini oilasiga bag'ishladi. Ammo Mithun rol ijro etayotgan filmlarning suratga olish maydonchasiga borar va sevimli turmush o'rtog'iga har doim dastak bo'lardi. Bu arada Mithunning ham karyerasi yuksala boshladi va u tobora mashhur bo'lib bordi. 1982-yilda ularning hayoti tubdan o'zgarib ketdi, chunki bu yil Mithun Disko raqqosi filmida bosh qahramon Jimmy rolini ijro etdi va bu film ijodkorlarga kutilgandan ham katta omad hamda daromad olib keldi. Bu film Mithunni super yulduzga aylantirdi. Bu film Mithunni dunyoga tanitdi va Bollywoodning eng sevimli, voz kechilmas va eng qimmat aktyorlardan biri darajasiga olib chiqdi. Endi unga tinimsiz film takliflari kelar va 7 uxlab tushiga ham kirmagan miqdorlarda gonorar taklif etilardi. Shundan keyin Mithunning boy va samarali ijodiy faoliyati boshlanib ketdi. Tinimsiz ishlar va o'ziga berilgan bu ne'mat, ya'ni shon-shuhratni saqlab qolishga harakat qilardi. Bu orada oilaviy hayot ham g'oyat yo'lida va juda baxtli edilar, chunki 1984-yilda to'ng'ich o'g'illari Mahakshi dunyoga kelgandi. Xuddi shu yili, ya'ni 1984-yilda aktyor yangi filmining suratga olish jarayonida o'zi bilan birga rol o'ynayotgan yosh aktrisa Shri Devi bilan tanishdi va unga telbalarcha oshiq bo'lib qoldi. Bu muhabbat bir taraflama emasdi. Albatta, Shri Devi ham Mithunga qattiq oshiq edi. Ular bir-birlarini shu darajada sevar edilarki, ko'zlariga hech nima ko'rinmasdi. Mithun sevgilisiga uylanish maqsadida Yogitadan ajralishga qaror qildi, ammo ayoli unga umuman rozi bo'lmadi. Natijada Mithun uyini, ayolini hamda farzandini tashlab Shri Devi bilan ibodatxonada nikohdan o'tdi va u bilan birga yashay boshladi. Yogita erini uyga qaytarish va uni Shri Devidan ajratish uchun qanchalar harakat qilmasin befoyda edi. Nihoyat 3 yillik urinishlari va kurashlariga yengilgan Yogita o'z joniga qasd qildi. Ammo uni zo'r bazo'r qutqarib qoldilar. Bundan qattiq ta'sirlangan Mithun qilgan ishidan pushaymon bo'ldi. Bu vaqtda Shri Devi ham noqonuniy xotin bo'lishdan charchagan edi. Shu bois ham yo'llarini ayirdilar va Mithun yana oilasiga qaytdi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, Mithun va Shri Devi munosabatlari o'sha vaqtlarda matbuotning asosiy mavzusi bo'lgan va har yerda bu haqda yozilgan va gapirilgan. Hatto hozirda ham tez-tez matbuotda bu mavzuda fikrlar yoritilmoqda. Ammo shunga qaramay, keyinchalik har ikki yulduz, Mithun Chakrabarti ham, Shri Devi ham bu ma'lumotlarning yolg'on ekanligini va ular orasida hech qanday ishqiy munosabat ham, yashirin nikoh ham bo'lmaganligini ta'kidlab kelmoqdalar. Ammo Shri Devi va Mithun Chakrabarti muhabbati Bollywoodning buyuk va armonli muhabbatlari ro'yxatidan haligacha tushmay kelmoqda. Mithun oilasiga qaytdi. Yogita ham sevimli turmush o'rtog'ini afv etdi va hayotlarini qolgan yeridan davom ettira boshladilar. Oradan ko'p o'tmay ikkinchi o'g'illari Namashi ham dunyoga keldi. Endi ularning oilasida baxt hukmronlik qilar, Mithunning karyerasi ham kundan-kunga tobora yuksalib borardi. 1986-yilda Mithun yangi filmida aktrisa Mandakini bilan birga rol ijro eta boshladi. Bir marta xato qilib qattiq pushaymon bo'lgan Mithun ayoliga vafodor bo'lishga qarorli edi. Ammo bu safar Mandakini unga oshiq bo'lib qoldi va bu haqda unga ochiqdan-ochiq gapira boshladi. Albatta, suratga olish ishlar uzoq vaqt davom etar edi va bu arada Mandakinidan tinimsiz sevgi izhorlari ola boshlagan Mithun sekin-asta bu qizga bog'lanib bordi. Aslida Mandakini Mithun haqidagi hamma narsadan
uni Helena bilan bo'lgan omadsiz turmushidan, Yogeta bilan oilali ekanligidan, ikki nafar farzandi borligidan va Shri Devi bilan bo'lgan rost yolg'on munosabatlardan xabardor edi. Ammo shunga qaramay ko'ngliga hukm o'tkaza olmadi va unga telbalar kabi oshiq bo'lib qoldi. Nihoyat bu qizning qaramog'iga ilingan Mithun endi u bilan uchrashar va davru davron surar edi. Albatta Yogeta bundan ham xabar topdi, ammo erining bu munosabati xoyu havas kabi uzoq vaqt davom etmadi. Bir bazimda Mithun va Mandakini qattiq tortishib qoldilar. Natijada Mithun qizning dilini og'ritadigan darajada og'ir gap gapirdi va Mandakini ko'zida jiqqa yosh bilan bazimni tark etdi. Mithun esa uning ortidan yugurmadi va to'g'ri uyiga, oilasiga qaytdi. Mithun va Mandakini munosabatlari shu tarzda yakun topgandi. Yogeta va Mithun nima bo'lishiga qaramay oilasini buzmadi va birga yashashda davom etdilar. 1992-yilda ularning 3-chi o'g'li Ushmey dunyoga keldi. Oradan bir necha yil o'tib, ya'ni 90-yillarning o'rtalarida Bengal gazetalarining birida kuni kecha Bengal ko'chalarining biridagi axlat qutisining ichidan yangi tug'ilgan bir qiz chaqaloq topilganligi haqida xabar chop etildi. Unda yozilishiga qaraganda qiz topilganida juda ham zaif, och va ko'p yig'laganligi bois xossiz edi. Uni topgan insonlar darhol ichki ishlarga murojaat qilib davlatga topshirgan edilar. Bu xabarni o'qigan Mithun Chakrabarti bu o'lim va hayot orasida turgan qiz uchun juda ham qattiq tashvishlandi va uni asrab olishni rejalashtirdi. Bu haqda ayolidan fikr so'radi va Yogeta hech ikkilanmay uni darhol qutqaraylik. U bizning qizimiz bo'lsin va baxtli ulg'aysin dedi. Shundan so'ng katta hayajon bilan qiz olib kelingan kasalxonaga borgan Mithun va Yogeta to' hujjatlar tayyor bo'lib chaqaloq ularga kelguniga qadar hayajondan bir yerda o'tira olmadilar. Nihoyat barcha rasmiy hujjatlar tayyor bo'ldi va chaqaloq Yogetaning qo'llariga berildi. U qizni mehr bilan quchog'iga bosdi va bugundan uning otasi bo'lgan Mithunga berdi. Mithun ham uni bag'riga bosdi, peshonasidan o'pdi va unga Dishani ismini berdi. Dishani bu oilada baxtli va to'kis hayot kechirdi. Hatto 3 o'g'ilning ichida yolg'iz qiz bo'lganligi uchun oilaning erkasi ekanligi ham aytilmoqda. Ota-onasi va akalari ham uni juda qattiq sevar, Dishani o'zini bu oilada asrandi ekanligini bilsa-da, hech qachon buni his etmaganligini ta'kidlamoqda. Hozirda Nyu-Yorkda Kino Akademiyasida tahsil olayotgan va modellik bilan shug'ullanayotgan Dishani Instagramda ham g'oyat faol. U har doim otasi va onasiga bo'lgan sevgisi va minnatdorchiligini bu sahifalar orqali tez-tez ta'kidlashdan charchamaydi. Mithun Chakrabarti tinimsiz mehnat qildi va buning natijasida talaygina daromad orttirdi. Ammo u pullarini o'yin kulguviga emas, biznesga sarfladi. Dastlab o'zini prodyuserlikda sinab ko'rdi, ammo bu urinishlari omadsiz bo'ldi. Shundan keyin 80-yillarning oxirida Utining Tamil Nadu shtatidan katta hajmdagi yer sotib oldi. Uning maqsadi bu yerga mehmonxona qurish va u orqali biznes qilish edi. Ammo bor pulini yer sotib olishga sarflagani bois mehmonxona qurishga yetarli mablag'i qolmagandi. Mithun endi Mumbaydagi jamiki ko'chmas mulklarini, uy, kvartira, do'kon kabi barcha mol-u mulkini sotib, oilasi uchun o'rtamiyona uy sotib oldi. Keyin esa bankdan 50 million rupi kredit oldi va mehmonxona qurilishlarini boshlab yubordi. Hozirda Mithunning jami 3 dona 5 yulduzli mehmonxonasi bor bo'lib, har birining narxi 1.5 million dollardan qimmat turadi. 80-yillarning oxiri va 90-yillarning boshlarida Mithun Hind kino uyushmasiga rahbar etib tayinlandi va u tadbirlar uyushtirish, kino ijodkorlarga yordam berish bilan birga Bengal tilida kamharj filmlar ham suratga ola boshladi. Uning maqsadi Bengal kino ijodkorlarini ham Hindiston va dunyoga tanitish edi. Hatto ularga yordam berish maqsadida o'zi ham bu filmlarda ikkinchi darajali rollar ijro etdi va ularni tanilishiga yordam berdi. Mithun shu darajada mashhur va shu darajada katta gonorar olardiki, 1994-yildan 99-yilgacha bo'lgan 5 yil davomida ketma-ket yilning eng ko'p soliq to'lovchi mamlakat fuqarosi bo'lib keldi. Mithun Chakrabarti har doim onkoklinikalarga,
organ ko'chirib o'tkazuvchi kasalxonalarga, yordamga muhtoj insonlar va oilalarga homiylik qilib kelmoqda. Shuningdek, u yosh Bengal kriket jamoasining ham doimiy homiysi hisoblanadi. Shu bilan birga Bengalda iste'dodli yoshlardan iborat futbol klubi tashkil qildi va ularga ham homiylik qilmoqda. 2014-yilda Mithun Chakrabartiga Hindiston yuksak palatasi uchun rahbarlik taklifi keldi. U bu taklifni qabul qildi, ammo ko'p o'tmay sog'ligidagi muammolar sabab siyosiy faoliyatini yakunladi. 2019-yilda Mithun Chakrabartining insult sabab vafot etganligi haqida xabarlar tarqaldi. Natijada uning farzandlari matbuot va internetda bu ma'lumotlarga oydinlik kiritdi. Aslida Mithun Chakrabarti hech qanday insultga chalinmagan va olamdan o'tmagan, ammo chindan ham kasalxonaga yotqizilgandi. Buning sababi esa doimiy tibbiy tekshiruvlar va ma'lum muddat oralig'ida olayotgan muolajalari edi. Hozirda Mithun Chakrabarti Madxor olidagi 6000 kvadrat metr yerga inshoo etilgan bungalov uyda kattakon oilasi bilan birga istiqomat qiladi. Bu uyda aktyor 70dan ortiq iti va turli zotdagi qushlarini parvarish qilish uchun maxsus bo'limlar ajratgan. Shuningdek, Mithun Chakrabartining shaxsan o'zi bog'dorchilik bilan shug'ullanuvchi polizi va sport maydonchalari ham mavjud. Bundan tashqari aktyorning avtomashinalarga ham qiziqishi baland. Uning 1975-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes va Volkswagen rusumli klassik avtomashinalari, shuningdek Ford Endeavor, Toyota Fortuner rusumli avtomobillari va Hindistonda ishlab chiqarilgan Aisha markali shaxsiy avtobusi bor. Mithun Chakrabarti bugungi kunda mehmonxona biznesi bilan faol shug'ullanib kelmoqda. Bir vaqtlar Hindistonning eng ko'p gonorar oladigan aktyori bo'lgan Mithun Chakrabartining bugungi kundagi gonorari bir film uchun 500 ming dollar. Uning bankdagi shaxsiy hisob raqamida esa 40 million dollardan ortiq mablag'i mavjud. Hozirda oilasi davrasida baxtli yashab kelayotgan 71 yoshli aktyorning orzularidan biri qolgan farzandlarining ham to'yini ko'rish va tezroq nabirali bo'lish. Mithun Chakrabarti haqida ajoyib faktlar. Chakrabarti familiyasi tarjima qilinganda mamlakat hukmdori degan ma'noni bildiradi. Aslida Mithun Chakrabarti kinosanoatga kirayotgan vaqtda o'zini chiroyli deb bilmas. Shu bois ham unga faqatgina salbiy qahramonlar roli berilishiga ishonar edi. Ammo uning aksi bo'lib chiqdi va Mithun filmlarning bosh qahramoni bo'lib tanildi. Mithun Chakrabarti 1989-yilning o'zida 19 filmda bosh qahramon rollarini ijro etdi va dunyo rekordini o'rnatdi. 1999-yilda Mithun Chakrabarti Guinness rekordlar kitobiga kiritildi. U dunyoda eng ko'p bosh qahramon rolini ijro etgandi va u vaqtda bu rollarning sanog'i 249 dona edi. Uning singillaridan biri rohibalikni tanlagan va ibodatxonaga rohiba bo'lib ketgan. Hindistonda tarqalgan mishmishlar Mithun Chakrabartining asrandi qizi bo'lgan Dishanini aslida Mithun va Shri Devining farzandi ekanligini iddao qilganlar. Ammo bu gap-so'zlarga na Mithun, na Shri Devi javob bergan. Mithun Chakrabarti bir vaqtlar, ya'ni kinosanoatga kirishga urinayotgan paytlarda Salmon Xonning o'gay onasi, aktrisa Helenning shaxsiy yordamchisi bo'lib ishlagan. Mithun Chakrabarti bugunga qadar 350 dan ortiq filmda suratga tushgan. Azizlar, yana bir videoning oxiriga yetib keldik. Agar rolik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni, o'z fikringizni yozib qoldirishni va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.